Parij, 1904-yil. Muhtaram mehmonlar. Davrimizning buyuk ko'zboylag'ichi Monsieur Robert. Bugungi tomoshamizga juda kam mehmon yig'ilgan. Kimligingizni oshkor qilmagan holda bu yerga to'plangansiz va juda katta pul to'lagansiz. Sababi bugun tomoshalarimiz sirini oshkor qilamiz. Sirimizni bilib olgach nima ish qilasiz? Bu sizning ishingiz. Son qo'llari bilan yaratiladi. Aslida esa siz ko'rib turgan o'tkir nayzalar shunchaki biz oddiy bir oilada katta bo'lganmiz. Ota-onamiz ertadan kechgacha ishlashgan, oylik maoshlarini amallab yetkazishgan. Bir-birimizni kiyimimizni kiyib katta bo'lganmiz, dunyoni ko'rishni orzu qilganmiz. Afsus, buning imkoniyati yo'q edi. Lekin doim birga bo'lganmiz. Og'ir damlarda yoz yerikkan paytimizda qiziqroq biror narsa o'ylab topardik va hech narsadan qo'rqmasdik. Avvaliga ham ustimizdan kulgan, lekin biz bir-birimizga ishonganmiz. Bilasizmi? Bizga eng avvalo ota-onamiz ishondi. Keyin do'stlarimiz ularga qo'shildi. Keyin sizlar xalqimiz. Barchangizga rahmat. Ularning eng kattasi menman. Bu ikkovi meni qariya deb chaqirishadi. Qarib qolgansan-da. Eski tomoshalar hatto meni ham jonimga tekkan. Ularni bajarishni uzoq vaqt o'rgangan bo'lsak ham. Bu tomoshalarni hammadan zo'r bajarishni o'rgangan bo'lsak ham. Bu shunchaki siz ko'ra olmaydigan holat. Aslida bu sehrgarlikni chiroqchimiz Kola bajaradi. Kola? Kola, aferin. Sırımızını fosh qilishdan cho'chimaymiz. Atiga uchta omadsiz, ishsiz qolsa nima bo'pti? Barcha texniklar diqqatiga, navbatdagi tomoshaga tayyorgarlik ko'ramiz. Diqqat, yashirin maydonni chiqaring. Yashirin maydon. Buyum.
Unchalik qats emas. Buni qanday bajarganimizni bilishimiz kerak. Ha! Faqat bugun emas. Hozir bizning Venisni go'zal va jasur Katyamizni akvariumdan chiqarib olishga atigi 3 daqiqa vaqti bo'ladi. Yigitlar, demak, kutib oling. Qizlar, jim o'tirmay qarsak chali. Ko'ylagin chiroyli ekan, lekin mana bu boshqa gap. Katya 3 daqiqa davomida mana shu akvariumda quluflanib turadi. Agar Denis vaqtida uni akvariumdan olib chiqmasa, xo'sh nima bo'ladi? U haligi cho'ki bo'ladi. Qanaqa jonim, ko'zingizni bog'laymiz. Tayyormisan, Katya? Ha. Sizlar ham tayyormisiz? Ha. Nega mendan so'raman? Tayyormisan, Denis? Tayyorman. Vaqtni ko'rsating. Juda oddiymi? To'g'ri, bolalar bog'chasi bo'lib ketdi. Ushlang akajon, og'ir ekanmi? Yo'lni o'zingiz topasiz. Qarsaklaringiz. Qizni cho'ktirishmasmikan? Ehtiyot chorasi ko'rilmagan tomoshalar juda xavfli. Amerikalik o'zimizni ko'rsatamiz deb aka-ukalarni pachoq chiqadigan bo'ldi. Ular chindan ham zo'r. Ish qilib, zo'rlarni zo'ri chiqmasin. Bir daqiqa o'tdi. Men esa tomoshabinlarga akvariumda go'zal bir qiz o'tirganini eslatmoqchiman. Sizlarni deb uning hayotini xatarga qo'yyapmiz. Siz tomoshabinlarni deb. Chindan hammasi joydami? Albatta. Denis, shoshil. Yana bir marta aytaman, ulgurmaysan. Yigitlar, tayyor turing. 20 soniya qoldi. 20 soniya. Bizda kislorod bormi? Dan ulgurmaysan. Bo'ldi, sanda. Sanda. Bemavrid g'oyib bo'ladi. Juda tanish vaziyat, to'g'rimi yigitlar? Ammo qizlar sizdan qochib ketmasligi uchun ikkita zo'r sehrgarlikni ko'rsatib beraman. Ko'ngillilar kerak menga. Bitta qiz va bitta yigit. Yigitlar, akvariumni zudlik bilan yo'qotamiz. Chaqon-chaqon harakat qiling. Liza. Liza. Nima? U yerda nima qilayotganding? Shoshma. Qo'y var og'irdi.
Dediniz, nimalar qilyapsan? De, nima gap? Liza, nega Katyani o'rniga chiqding, tushunmadim. O'zingizlar aytdinglar-ku. Katyaga birga bo'lgan deb o'yladim. Kim aytdi senga? Ratsiyada aytishdi. Liza tayyorlan, Katyani o'rniga chiqasa deyishdi. Mash qilib ko'rgandik-ku. Yordam kerak deb o'yladim. Bo'pti, bor kiyim almashtir. 20 soniyadan keyin Elganing tomoshasi tugaydi, navbatdagi nomerini tayyorlaylar. Tez bo'ling. Katya, Katya meni eshityapsanmi? Katya. Katya meni eshityapsanmi? Qizi hammasini tekshirgandim. Yana bir marta tekshir. Katya, Katyusha. O'yin boshlanyapti. Lizani aybi yo'q. Sahnaga chiqqan deb men unga aytdim. Katya sizni ortiq eshitmayapti. Kostya, eshityapsanmi? Katya javob ber, iltimos. Jarima to'lataman, ahmoq qiz. U sizni eshitmaydi. Bu bizni o'rtamizdagi gap, aziz aka-ukalar. Tushungan bo'lsangiz, bu tomosha endi sizniki emas. Bu tomosha endi meniki. Haqiqiy oila ekaningizga, bir-biringizdan yashiradigan siringiz yo'qligiga ishonchingiz komil. Hammaga sir bo'ladi. Endi esa sizlaringizni ochadigan vaqt bo'ldi. Tomosha boshlanishidan bir soat avval. Yaxshi qiz, to'g'lovchi kerakmi? Bepul beriladi. Yaxshi dam oling. Mamlakatimizning eng omadli va sevimli ko'zboylog'ichilari. Doimiy menejerlari Pyotr Stomin ketganidan keyingi ularning birinchi katta tomoshalari. Tomoshalarning sirini ochish bilan bog'liq bo'lgan chiqishlari boshqa ko'zboylog'ichilarga qarshi qo'llangan fikr yozishgan. Kechirasiz, uzr. Qaytadan yozamiz. Biz ham sizga o'xshab hammasi aloq darajada o'tishini istaymiz. Ha, lekin o'zingizning emas, meni mijozimni pulini tikasiz. Bizda Amerikada xavfsizlik choralari boshqacharoq. Men bu ukalarim bilan bog'liq bironta ham hodisa yuz bermagan. 4 marta oyog'ingiz sinishi, Ilyana 2 marta miyasi chayqalishi, Denisni yelkasidagi chandiqni hisoblamaganda. Yaxshi tayyorlanibsiz, faqat meni 5 marta oyog'im singan. Shuning tavakkal qilinmasa bu tomoshalarning hech kimga qizig'i bo'lmaydi. Eng muhimi tomoshabinlar xavfsizligi. Shuning uchun 3 ta yong'in xavfsizligi nuqtasi bor. 2 ta tez yordam mashinasini chaqirganmiz, politsiya chaqirishga odamlar yollangan. U yerda nima? Bu bizning sirimiz. Hatto ishchilarimiz tomosha vaqtida telefonlarni topshirishadi. Hech qanday suratga olish holatlari bo'lmaydi. Kechirasiz. Igor. Kechirasiz, bilmasdan urilib ketdim. Sergakroq bo'lib yur, xo'pmi, iltimos. Kechirasiz. Bor, ket. Sorry, ma'am, please. Hammaga salom. Salom. Akvariumga sen tushasanmi yo Katyami? Katya bo'lsa kerak. Yo'q, sen yaxshiroq bajarding. Afsus, buni bizdan so'rashmaydi. Uchrashuvga tayyorlanyapsanmi? Ne mehmon qilishim mumkin? Kechirasan, bandman. Qoida o'zingga ma'lum. Yordamchi qizlar faqat haqiqiy ko'zbo'yliqchilar bilan uchrashishadi. Men ma'murman. Ishonaver. Juda zo'r. Bu tomoshang bilan garderobchi qizni hayron qoldirasan. Ertaga soat 7 da uchrashamiz. Igor Nikolayevich. Telefon. Ona telefonni yopib qo'ygan bo'lardim. Umuman shuni tashqariga chiqarib yuborgim kelyapti. Hammasi asabimga tegdi. Shunday shartlashganmiz. Qanaqa shartnoma? Uni o'qiy olmadim ham. Ingliz tilida yozilgan ekan. Bizni aldashadi, tomoshani tortib olishadi, uchovingizni ketingizga tepishadi. Nikolayich, chollarga o'xshimi? Xursand bo'lish kerak. Bu yerda tomosha ko'rsatamiz. Keyin Xitoyga boramiz, so'ng sevimli shtatlaringga yo'l olamiz.
Yigitlar nega qarab turibsiz? Tomosha bir soatdan keyin boshlanadi. Bilsang, Stomin bunga rozi bo'lmasdi. Hozir Stomin bo'lganida tomosha ham biz ikkovimiz ham bo'lmasdik. Kechalarda bir to'da piyonistalarga tomosha ko'rsatayotgan bo'lardik, o'zing bilasan. Stomin esdan chiqarganmiz, bo'ptimi? Bo'pti. Men aytgan narsalarni tekshirdingmi? Yo'q. Barakalla. Akvariumga urilgan zarbadan keyin pastga tushish uchun 10 soniya vaqtim bo'ladi. Vaqtni belgila. Tayyormisan? Ha. 3 2 Men tushib oldim. Tushib olgandim. Tushunmayman, buni qanday uddalaysan? Haqiqiy ko'z bo'ylag'chisan. Qo'ysang-chi, bu qiyin emas. Men uchun qiyin. Bo'lmani yana bir bor tekshirib ko'rchi. Tekshir, tekshir. Qara, qulflarni ko'r. Oy tomonga qara. Katya. Katya. Tentakinam. Jim. Agar bu tomosha omad keltirmasa, chidayman, lekin bu ishni qilmasam, butun umr afsuslanib yuraman. Ilyusha nima bo'ladi? Bolalikdan xuddi bitta odam deymiz. Aravani birga tortamiz. Hammasi ko'zni aldash ekanini bilasan-ku. Sen ularsiz ham bu ishni bilasan. Odamlar bu yerga seni ko'rish uchun kelishadi. Buni hamma biladi. Sen bilan yangi tomosha yaratamiz. Buni nima ekanini bilaman. Stomin bizni deb xotini bilan bolasini tashlab ketdi. Biz ularni hatto ko'rmagandik. Biz xuddi bolasidek edik. Shuning uchun menga bu tomoshalarning keragi yo'q, menga oila kerak. Hozir shu dasturni me'yorga yetkazamiz. Jon bizga pul to'lashni boshlaydi. Men sizman, men bilanmi tomosha davom etaveradi? Men sen bilaman. Nima bo'lganda ham? Pardon soling bor. Men bu narsalarni tekshiraman. Nima o'ylab topdinglar o'zi? Hamma pichirlayapti, taxminlar qilishyapti. Balki menga ham aytarsan. Bu oilaning siri. Menga turmushga chiqsang, aytaman. Himoya arqoni kerak senga. Yosh bolaga o'xshaysan. Qo'ysang-chi. Bir kun kelib, ko'z bo'ylag'ichning sahnada o'lish tomoshasini tayyorlayman. Avval o'laman, keyin tirilaman. Meni o'lib tirilgan inson desang ham bo'ladi. Pastga tush, jonimga tegib ketding. Buyruq berma, Kostik. Buni biz o'ylab topdik. Akalarim bilan o'ylab topdik. Sen emas. Albatta, bularning hammasini sen qurgansan. Ikkita mardikor bir deganda bu ishni bitiradi, lekin seni hurmat qilaman-da. Tintak. Tugunni qanday bog'lashni ko'rsatib berishdimi? Hammada o'xshayaptimi? Balki sizda savollar bordir. Bir soatdan beri mashq qilyapmiz, uyaltirib qo'ymaymiz. Yaxshi. Kechirasiz, rasmga tushib olsam aytaman. Albatta bo'ladi, key, hammamiz birga tushamiz. Qana? Tomosha boshlanishiga 15 daqiqa qoldi. Hamma tayyormi? Aka-uka Romanovlar. Hammasi yaxshi. Qoyil, ko'rinishi zo'r, gap yo'q, very professional, o'ta professional tarzda. Rahmat, rahmat, katta rahmat. Rahmat. Kiyim almashtirib olaylik. Bu tomoshani yarim yil tayyorladik. Xato qilishni istamasdik. Eng muhimi, birovlarning tomoshasini sirini ochishda yanglishmang. Odamlar shuncha payt ularni tomosha qilib kelishgan-ku. Bu tomoshalar hammani joniga tekkan. Pijagidan gul chiqarib berishning hech kimga qizig'i yo'q. Ahmoqona pardon, 80-yillar musiqasi sahna tagida birov o'lib yotgandek, naftalini o'tkirgidi kelib turishi. Kimga kerak bu? Hayron qoldiradi. Hech ham hayron qoldirmaydi. Jon, bu sizning pulingiz, hamyoningizdagi. Kechirasiz, Irina, o'zimni ishlab tura olmadim. Sirni ochish bu shunchaki tomoshabinlarni jalb qilish usuli. Eng muhimi, biz asosiy tomoshalar sirni ochmaymiz. Dunyoda hech kim bizdagi texnologiyalar bilan va hayotini bunchalik xatarga qo'yib, bu kabi harakatlarni bajara olmaydi. Bilaman, bu birinchi tomosha. Hammasi uchun pulni men to'layman, esingizda bo'lsa agar. Shuning uchun, agar biror narsa o'xshamasa, katta pul yo'qotaman. Shuning uchun sizlarga omad tilayman. Ishonchim komil, bu tomoshadan katta pul ishlaymiz. Ha, juda katta pul. Katta rahmat. Ah,
yaş damalılar. Üçle sengeyim. Sengesi ikide. Gel yordamlaş var ama. Kanı kurtardık. Ana şunday. Seken. Do'stlar, hammangiz hamma narsani juda yaxshi bilasiz, lekin yana bir marta qaytaraman. Hali hech kim bunday tomoshani ko'rsatmagan. Biz birinchimiz. Butun olamga o'zimiz haqimizda bildirishning yagona imkoniyati bu. Kelinglar shu amerikaliklarga nimaga qodirligimizni bir ko'rsatib qo'yaylik. Hey! Ketdik! Ketdik! Qana! Nega haligacha kiymagansan? Ertaroq tayyorlan degandim-ku. Nega jon nasabiga tegasan, ha? Kechirasan? Unga yaltoqlanish joningga tegdi deb o'yladim. Uka bo'lib yordam bergim keldi. Yana pulam ishlab oldim. Nega doim sizlar uchun harakat qilishim kerak? Hammasini nazoratdagidek qilib ko'rsataman. O'zimni, sizlar bo'lsa qayoqdagi bekorchi ishlar bilan band. Yo'q, o'zingni bos. Bu ishni nega o'ylab topdik? Stomin ishdan haydadik, hammasini yo'qqa chiqarish uchunmi? Uni haydashiga qarshi qilgan. Bu esa tomoshada yangilik bo'lishiga qarshi edi. O'sha Mijg'ov nolishdan boshqasini bilmasdi. O'sha Mijg'ov biz haydaganimizdan keyin insult bo'lib qoldi. Bilmasang gapirma. U bo'lmaganda biz ham hozir bu yerda bo'lmasdik. Bor tezroq keyin. Nikolay, shu yerdamisan? Jamoa tayyormi? Yigitlar, pardozxonaga kiring, bir narsani hal qilib olish kerak. Yigitlar, o'zingizni aldamang, ular sizni sotib olishyapti. Siz bo'lsangiz xursandsiz. Ha, xursandmiz, chunki bemani kechalarda tomosha ko'rsatishdan charchadik. Den, o'zing gapir. Vitya. Hozir shu gapni ochmaylik degandim-a. Shunaqami? Hammasini hal qilib bo'ldinglarmi? Cholning ishi bitdi, endi uni keragi yo'q, shundaymi? Gapni eshiting, aksincha. Bo'lda, bo'lda. Meni kechirdingiz, tamom. Menimcha sinovdan o'tgan. Aka-uka Romanovlar hayotlaridagi eng katta ilk tomosha oldidan janjal. Ichimizdan bittasini ishi. Buni tarqatish nima kerak bor? Ichki janjallarimizni kimga qizig'i bor? Biz yulduzmiz oshna. Bo'ldi, unuting. Tomoshani o'tkazib olaylik, keyin nimani tarqatchisa tarqata berishsin. Gapimni tushundingmi? Ha-ha. Sahnaga chiqish kerak. Xonimlar va janoblar, qarshi oling. Aka-uka Romanovlar. Hatto 20-chi asrda sahnada mashhur ko'z boylag'ichilar vafot etgan. Gari Gudini, Chance Rose, Vivian Hensley va boshqalar. Ularning bari mashhur tomoshalarni bajarayotgan vaqtda olamdan o'tgan. Eng zo'r ko'z boylag'ichilar ko'z aldanishining haqiqiy sehrga aylanish chegarasini topishga urinishgan. Haligacha buyuk ko'z boylag'ichilarning sirri aslo ochilmagan. Biroq bugun biz 7 ta o'limga teng tomoshalarni takrorlashga harakat qilamiz. Eng oxirida hali hech kim bajarmagan tomoshani sizlarga ko'rsatamiz. Bunaqasini avval ko'rmagansiz. O'limga teng tomosha. Bugun qarta bilan bog'liq tomoshalar ko'rmaysiz. Quyonlar ham shlyapadan chiqmaydi. Darvoqe, o'qni tish bilan tutib olishga o'xshagan ko'z bo'yamachilik ham yo'q. Ben bolaga qurol berma degandim-ku axir. Bu men bilgan eng sodda fokus. Miltiqda o'q yo'q edi. Tishdagi o'q esa allaqachon og'izda turgan. Faqat o'limga teng tomosha ko'rsatishni va'da qilgan. Aytsak, ko'z boylag'ich bo'lishimizga ota-onamiz qarshilik qilishgan. Ilyush, menga qara. Vitya, buni aytishim kerak axir. Akam bundan uyaladi, lekin onam Vityani pianinochi bo'lishini juda orzu qilgan. Vitya,
Eski rayalimiz. İltimos, boshlama. Chiroyli, to'g'rimi? Lekin biz sirni ochishga va'da berganmiz. Bu shunchaki chiroq mo'jizasi. Xafa bo'lmagunu, Vitya. Ko'z boylag'ichlikni yaxshiroq uddalaysan. Aytmasang ham bilaman, rahmat. Onajon meni kechiring. Sizga nima suratga olsam? Ular ham kasblarini sirini ochishyapti. Sizga shu narsa yoqqan bo'larmidi? Yaxshi qiz, men o'qituvchiman, meni sirim yo'q. Qayl. Vitya, bo'ldi, pastga tush. Hammaning qulog'i charchadi. To'g'rimi? Shu royal derazadan tushib, qar yoqqa sochilib ketishini ko'rishni orzu qilganman. Bu royal ustimizga tushmasligi uchun 30 soniya vaqtimiz bo'ladi. Uning og'irligi esa 0.5 tonna. Odatda bu qalts harakatni bajarish juda oson. Mana bu halqalar faqat ko'rinishdan pishqa o'xshaydi. Aslida esa. Mana bulari esa. Chindan ham pishiq. Agar bizni chindan ham bog'langanimizga shubha qilsangiz, bu ishni o'zingiz bajarasiz. Bizga ko'ngillilar kerak. Mamlakatning uchta eng zo'r ko'z boylag'ichini yo'q qilishga kim tayyor? Bosh qo'lingizni ko'taring. Biz. Yaqinda. 9-chi qatordagi qizil kiyim kiygan qiz. Yosh qiz. Siz chiqing. Ha ha ha, siz. Qizil kiyimdagi qiz. Ortida kepkada o'tirgan yigit. Ey, kepkada. Siz ham. 3-chi qatordagi katak ko'ylak kiygan erkak. Siz ham sahnaga chiqing. Tayyormisizlar? Chaqirilgan yordamchilar bizga biroz qarashib yuborishadi. Es sekundo. Yordamchilarimizga katta rahmat. Marhamat, joyingizga o'tirishingiz mumkin. 20 soniyadan keyin boshlaymiz. Diqqat qiling bolalar. Bir gap bo'lsa xalqalarga o'xusin. Tayyormisizlar? Ha! Eshitmayapmiz. Tayyormisiz? Ha! Unda boshlaymiz. Thank you.
Nima bo'pti? Ha? Ich yotoq, tikish kerak. Sen o'rningga balki bo'lmagan gapni qo'y. Bo'l vaniya tik. Bitta chiqishni o'tkazib yuboraman, keyin sahnaga qaytaman. Nima ko'rmasizlar, bittasi o'xshamadi. Tugunni to'g'ri bog'ladi. Sizlar qayoqqa qaradinglar? Bu o'sha bola edi, g'alati kelib. Xalqani ham kech bo'shatdinglar. Axir iltimos qildim-ku. Ha, iltimos qilding, men tugmani bosdim. Bo'shating deb 3 marta aytdim. Hech narsani bilmaysizlar. Hammangizni haydash kerak. Jinni bo'lib qolish mumkin. Xo'sh, qushchalar tabriklasam bo'ladimi? Yana qanday syurprizlar bor? Jim o'tir. Balki endi ishlarmiz. O'zingni bos. Yo sahnaga chiqasan, yo kasalxonaga jo'naysan. O'zing hammas joyda ukajon, ahvolim yaxshi. Nimani tomosha qilyapsizlar, ha? Men olmayman. Balki navbatdagi tomoshani o'zim amalarman. Yaxshi, kishanlar bilan ko'rsatadigan tomoshani ko'rsata qol. Qancha vaqtimiz bor? Yarim daqiqadan keyin sahnaga chiqish kerak. Vicha. Pijagimni beringlar. Tarqalinglar. Pijak. Tarqalinglar, tez tez tez. Hammas joydami? Albatta, hammasi alo. Show qalay, yoqyaptimi? Ha. Unda bizni chalg'itmang, sahnaga chiqishimiz kerak. Hammaga rahmat, ishni davom ettiramiz. Aytgandim-ku, bu holatga ishonmaslik kerak. Tomoshabinlar orasiga odamlarimizni qo'yib o'tkazgan. Balki raqiblarimizni ishidir. Stomi mana shular haqida ogohlantirgan. Demak, hal qilishing kerak. Shuning uchun pul olasan. Ko'rsa 5 daqiqa vaqtimiz bor. Hammasini tekshir. Aloqa, texnika, uzatgichlar. Kimdir bizga halol berayotgan bo'lsa, men bilishim kerak. Tushundingmi? Tushundim. Yulduzimiz sen hayron qoldir. Oilani kattasi menman. Bu ikkovi meni qariya deb chaqirishadi. Qarib qolgansan-da. Yegor gaplarimni yaxshilab eshit. Viktorning qo'lini bog'lagan kepkadagi yigitni ko'rdingmi? Ha. U bizni odam emasga o'xshaydi. Uni qidirib top. Max, birinchisi. Ochildi. İkincisi ham ochildi. Ochilmayapti. Ha, jin urgur. Vaqt ketdi. Ushlay akajon, og'ir ekanmi? Kechirasiz, uzr. Kechirasiz, uzr. Vaqt yetyapti, Denis. Bu nimasi bo'ldi, Kostik? Ataylab qilishgan? Shunaqa yo'qshaydi. Qaytani olqishlaylik. Hamma qatori qiz bemavrid g'oyib bo'ladi. Juda tanish vaziyat, to'g'rimi yigitlar? Ammo qizlar sizdan qochib ketmasligi uchun ikkita zo'r fokus ko'rsataman. Ko'ngillilar kerak. Bitta qiz va bitta yigit. Shoshma, sendan so'rayapman. Sen keyin o'g'riyapti. Denis nima qilyapsan? Den o'zingni bos. Liza, nega sen sahnaga chiqding? Xonimlar va janoblar. Qo'limni yaxshilab kuzating. Qarang. Mana oling. Endi esa uloqtiring. Mana yigitlar, borligimni o'rganib qoling. Endi qiz bolaning telefon raqamini olishning eng oson yo'li. O'yin boshlanyapti. Lizan aybi yo'q. Men unga sahnaga chiqishini buyurdim. Qancha sizni ortiq eshitmayapti. Rollarni sirni fosh qilishni yaxshi ko'rasiz-ku, to'g'rimi? Endi siznikini ochish vaqti keldi. Yigitlar, kim u? Kim o'zi? Hammasini bilib olasiz. Tomoshani oxirigacha davom ettirsangiz, eng muhimi, tomosha davom etishi kerak. Yo'qsa, Katya o'ladi. O'zingiz istagandek qalbsiz tomosha. Gapirayotgan kim? Hali erta. Hammasini vaqt soati bor. Katya hech qayerda yo'q. Nima qilamiz? Nikolaych, oramizda sotqin bor. Kimdir signalni ushlab olgan. Shuning uchun Vitya vaqtida arqonni qo'ldan chiqara olmagan.
Xo'sh, yigitlar. Hammasini tekshirish kerak. Tomoshani davom ettiramizmi yoki to'xtatamizmi? Hammasi joyida. Boshqarishni davom ettirib, sahnaga chiqishga 30 soniya qoldi. Yaxshi. Nima qilib turibsan? Vaqtingni qilma, bor, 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 qani, tayyorla. Juda sergak ekansizlar, yigitlar. Hay, senga nima kerak o'zi? Tomosha kerak menga. Chiqishlaringiz qiziqroq bo'lish uchun ularni yana ham tomoshabob qilib turaman. Tan oling, bir-biringizdan bu eski o'yinlardan charchagansiz. Endi omon qolish uchun ilgarigidek mehnat qilishingiz kerak bo'ladi. Menga qara do'stam, qiladigan boshqa ishing yo'qmi? Gap yo'q. Istagan paytda tomoshani to'xtatishingiz mumkin, lekin qaytib Tan oling, qancha odamni boshiga yetkazasiz? Agar shunday deb o'ylasang, menimcha qayta fikringga qo'shilmaydi. Telefoningni tekshir. Dan, hozir. Qo'shilaman. Qalbdagi tasvir hozir ish emas. Lekin hozir yanglishding. Shuning uchun Deniz cho'ntagini tekshir. Chap cho'ntagini. Den nima gap? Qo'lingdagi nima? Hech nima? Ya'ni, Den juda bo'lmasa hozir oldimi? Niyatim jiddiyligini isboti bu. Bo'la qol. Sahnaga chiqadigan vaqt bo'ldi, yigit. Den! Nikolaych, Maksni olib qachon qidiringlar? Bajarsam, ha. Hozircha hamma zo'r mazasi yo'q, pardozxonada dam olyapti deyman. O'zingni qo'lga ol, bo'sh kelmanglar, yigitlar. Qani? Qadim Yusuf. Chiroyli qizlar sahnaga faqat sizlarning e'tiboringizni tortish uchun chiqishadi, qadrli tomoshabinlar. Ammo bizning go'zallar nafaqat sizlarning e'tiboringizni tortishyapti. Balki artistlarni ham o'zlariga qaratishyapti, to'g'rimi Deniz? Ishlash mumkin emas. Igor Nikolaevich, u tomoshabinlar orasida yo'q, lekin kepkasi turibdi. Demak, u shu yerda. Qidir. Yigitlarni olib, hamma yo'lni, yo'laklarni, yerto'lalarni, xullas hamma yo'lni qidir. Agar u yaramas hali bu yerda bo'lsa, menga zudlik bilan olib kel. Antiqa Foks. Lekin juda sodda. Gapim rost. Buni qanday amalga oshirilgani bilishni istaysizmi? Istaymiz, ha. Max. Qachani qidiryapmiz? U yaralangan bo'lishi mumkin. Biror narsa aniqlasang, aloqaga chiq. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kenju ukamiz Ilya. Aniqmenmi? Ha, ha. Qutini ichiga yotadi. Qo'lini kishanlashadi. Tekshirdingizmi? Rahmat, joyingizga qaytishingiz mumkin. Tomoshadan keyin uni sizga beramiz. Az qotib qolishi mumkin. Biz uni eng balandga ko'taramiz. Men tayyorman. Boshladik, yigitlar. Mana bu xonani ham qaranglar. Xo'sh, kirishni yana tekshiringlar. Kimdir chiqqan bo'lsa aniq ko'rishadi. Men yana tomosha zaliga kiraman. Hozir bizning yordamchilar mana bu qutini ushlab turgan arqonni yoqishadi. Ilyaning qutidan chiqib olishga 3 daqiqa vaqti bo'ladi, xolos.
Vaqt yetdi. Agar ishonga keningi ishonch hosil qildingmi? Istasa, hozirni o'zida o'lasan. Shunaqa narsa bo'lsa, yana ko'z boylardi kimish. Yosh bolani o'ynadan qo'rqib o'tiribsan. Agar Ilya qutidan chiqib olmasa, mana bu tig'lar ustiga tushadi. Ha? Doğru mu Deniz? Ha? Vite. Yanıp durgan tığlar demek için mi değil? Acayip tamasya yiğitli. Sizler de muhlisiniz mi? Yapma mı rast? Lekin bundan hem kızı rabu oluş mümkün eder. Taşini diğer. İliye. Hayotini xatarga qo'ymasligingdan hammasi ko'z bo'yamachilik ekanidan nomirkin. Shuning uchun haqiqiy xatar nimaligini o'zingda sinab ko'r. Xuddi shunday. Bu seni soxta kishaning emas. Bu kishan haqiqiy. Uchun ko'r. Agar uni yecholmasang, o'ldim deyaver. G'ir tentak ekansan, nega bu ishni qilyapsan? Sizlar eng og'ir jazoga loyiqsiz. Bittangiz o'lishingiz kerak. Mana shu tomosha davom etdi. Bugun shu sahna. Qaybiringiz o'lasiz, menga qarang. Senga nima yomonlik qildik? Gunohlaringiz juda ko'p. Nega jazoga loyiq ekansiz, yaxshi deb o'ylang-chi. 2 daqiqa qoldi. Ilya, ahvoling qalay? Ne nima? Qanday bo'lishi mumkin? Koş, Nikolayç, Kostya, bizde muamma payda buldu. İlyusha kişenini yeçolma yaptı. Bari bir bunu yeçemen. Uçurulsa troslar uzunmaydı. Bana ilacı spolsa hareket edin. Ilya Uzi'ye bas, hazır seni kutlarımız. Kayakka koyup olayız. Nabattaki çıkışıya tayargarlık kurulu yaptı. Hama sizi kutu yaptı. Tedro Joyce'ge borayın. Sar, kaçıp dur. Timer o'chmayapti. Nima bo'lganda ham tros uziladi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganman dedim. Yetdi. Tomosha davom etish kerak. To'xtasangiz, Katya o'ladi. Platforma yanında 2 saniyece duradı. Şu varışka vaktin bol. İlya başka ilacı yok. Bunlar yine maç payetinden koru tezir apacar şimdi doğru geledi. Var bir oç olmaya... Lan hadi kişen. Kozum. Cevap ver. Meni dafn etishga shoshma. Rahmat, rahmat. Telefon. Telefon sizlarni o'ndiradigan yigitni topdi. O'ng tomonda 15-chi qator. Shu yerda ekanman, yoningizda turib kichkina bir tomosha ko'rsatmoqchiman. Ko'ngillilar bormi?
Hoş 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 hoş. Mana sen qizil kepkadagi yigit. Menmi? Qani, men bilan yur. Bizga boya yordam bergandingiz. Juda yaxshi. Qarsaklar. Bizga qahramonimiz. Qani. Bu juda oddiy fokus. Ismi nima? Sergey. Seryoja. İstagan kartani tanla, faqat menga aytma. Tanladingmi? Ha. Shumi? Yo'q. Shumi? Yo'q. Bu nima qalts tomoshami? Shumi? Yo'q. Shunisimi, Seryoja? Men harakat qildim, rost aytaman. Astoydil harakat qildim. Bir yapma ki gaplaşı olamız. Kolini tort. Kimsen oza, ha? Dön, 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 dön. Sekin, sekin yigitler, tınçileriler. Paskop, çiğler o şehirde gaplaşamız. Kettik. Çileyler. Kahramanımızın sahne takıdaki lükke çüşüp kettir de böyle yapsızlar mı? Mane koruyorlar. Bunu sen ornattın mı? Sen mi? Odamlar o'lishi mumkin edi, tentak. Qo'rqayotganingni ko'rib turibman. Bilaman, buni sen o'ylab topmagansan. Gapir, bu kimning ishi? Yo'qsa ont ichamanki, uning uchun sen javob berasan. Umuman xabarim yo'q, gapir. Menga qo'ng'iroq qilib, joy almashishimiz mumkinmi deb so'rashdi. Qo'lni ko'tarish kerak deyshti. Sahnaga chiqib, arqonni tugun qilib bog'laysan deyshti. $30 berishdi. Sizlardan bittangizni ishingiz deb o'yladim, yigitlar. Qacha qani? Qani u? Kim o'tar? Politsiyani chaqiraman. O'zlari uni so'roq qilishdi. Qanaqa politsiya sizlarni qamash kerak o'zi? Nima deding? Ha, takrorlarchi. Bo'ldi. O'zingni bos. O'tir. O'tir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Eng muhimi, o'zingni qo'lga ol. Yordam bo'linglar yigitlar. Bitta odamni bosing. Yecha, to'xta. Nasıl oldu? Dahşat nasıl? O kandı cahillik değilsiniz mi? Bu ahını öldürüş için yaşı bahane top deyiniz. Nazarımda tamaşanız diye cinlik kadın bir üslü bir geçme yaptı. Erkenlik, yukarıda sizlerle sürpriz bir diye midir? Tota! O'zimizniki ekan. Bir ikkita o'q joylashtirdim xolos. Haqiqiy yo'q. Bu safar barmoq izlari sizniki. Buyum sizniki. Siz javob berasiz. Hammasini darrov aytmaganimiz uchun kechiringlar. Bunga ishonmagan bo'lardim. Ishonmasligingiz mumkin. Lekin sizler tomosha binni o'ldirdingiz. Aniq meni ssenariyim bo'yicha. Bu nimasi? Eshitdinglarmi? Ha. Bilaman, yordamsiz hech narsa qilolmaysiz. Hozir hamma sayyon bo'ldi. Aytgandek, nega sizlarni jazolashayotganini o'ylab ko'rmadinglarmi? Domnena aybim. Sizlarga avvalroq aytishim kerak edi. Har xil tentaklar pochtamga yozib tahdid qilishdi. Biz endi bir talay odam ishsiz qolarmish. Fosh qilish tomoshasin deb shunday bo'larmish. Xayolingizni buzishni istamagandim. Yo'q, sen aybing yo'q. Tentaklarning ham bu ishga aloqasi yo'q. Ham ishlarimizdan xabardor odamning ishi bu. Qilayotgan ishlariga ancha tayyorgarlik ko'rish kerak edi. Nima tushunmayapsizlarmi? O'sha odam oramizda. Nima? Jamoa a'zolaridan biri. Qani endi o'shani topsak, Katyani ham qutqarardik, o'yinni ham davom ettirardik. Onda bana bunu yapalımız. Ben camadakilerden hamasının telefonunu tekçirim ben. Navbat bile yazışmalarını, korsatçılarını talep olayım ben. Eğer bu aramızdan bir ortasının kişi bu seviyesi koyuyor burada. Kanı yıkar çıkan. Hoş yıkıtlar, telefonları izah edin. Kim ki kongra akıgansız, kim bile yazışkansız korsatın. Nikolaj, siz yine mi buldu? Hatunum resmini hem korsatı ben. Kere bu se korsatı sen.
Ki yordamlash o'raman. Keragi yo'q. Bu nima? Bu yerga ber. Bu nima, Ilyushka? Ha? O'lishimni istaysan, ukajon? Nima? To'xta, to'xta, to'xtanglar. O'sha uzatgichni men qo'yganman, men. Lekin o'sha savdoyi men emasman. Shunchaki qo'lingni lat yishini istagandim. Tomoshani o'zim davom ettirishni istagandim. Negaki birinchi o'rinda artistman, keyin sizlarni ukangizman. Bu bizni umumiy tomoshamiz. Seniki ham, meniki ham. Bu bizni umumiy tomoshamiz. Endi yosh bola emasligimni sizlar bilan teng qaror qabul qilishga haqli ekanimni yana qanday isbotlashim mumkin edi? Men shunchaki seni o'rningni tomoshadagi o'rningni egallamoqchi edim. Bor yo'g'i shu. Ana kerak bo'lsa, sirlar ochilayotgan davom ettiringlar, yigitlar. O'chir ovozingni. Chalg'itmayman. Eng muhimi bir-biringizni o'ldirmang. Axir sahnaga chiqishingiz kerak. Bo'ldi, hammasi tugadi. Xotinimga qo'ng'iroq qilaman. Odamlarni tashqariga chiqarish kerak. Bu ish bilan politsiya shug'ullanadi. Qizishma. Sen ukamsan, uyam ukam. Boshqa hech narsani qizig'i yo'q. Yana odam o'lishini istaysanmi? Telefonni bu yoqqa ber. Bu menga hech kim emas, senga ham hech kim emas. Shunchaki yordamchi qiz. U meni oilam. Sen hech kim emassan. Dan. Telefonni ber. Bu yoqqa ber dedim. Ber deyapman. Hammasiga sen aybdorsan. Hali ham biz bilamizsiz? Iya, biz bilamizmi? Boyagi odamni tekshirish kerak. Telefonni qarachi, uni kim yollaganini aniqlash kerak. Agar bu ishga ham aralashgan bo'lsa, ishini qil. Seni yaxshi ko'raman agar bilsang. Bu yoqqa kel, Yegorka. Senga topshiriq bor. Eshik oldi turasan. Kim yaqinlashsa taqlatasan, tushundingmi? Yashavar. Bolaligimizda bitta kiyimni navbat bilan kiyardik. Baxtimizga oilada 3 o'g'ilmiz. Aks holda savollar tug'ilishi tabiiy edi. To'g'risini aytganda bu juda qulay. Hozirgacha shunday qilamiz. Uni yuvganman. Ochildi. Ben, ular kelishdi. Yigitcha, kimsiz o'zi? Ismim Yegor. Aka-ukalarni ma'muraman. Ila meni iltimos qildi. Nimani iltimos qildi? Yegordan hech kimni kiritmaslikni so'radim. Kiyimimni alishtirmagunimcha. Biron gap bo'ldimi? Tomosha zalidan bir odamni bu yoqqa olib kirdinglar. To'g'ri, shunday ish bo'lgandi. U telefonga hammasini yozib o'tirgan ekan. Olib qo'yishimga to'g'ri keldi. O'zi qani? Kreditni kutyapti. Telefonini tozalab, albatta qaytarib beramiz. Ana shunday. Shunaqa bo'lish kerakmi-da? Bir ikkita joying ko'karib, chandiq qolmasa tomosha bo'larmidi? Hammasi nazoratingiz ostida degan umiddaman. So'zsiz. Bu o'z joniga qasd qilish. Vita. Nikolayich, bo'ldi, politsiyani chaqir. Nikolayich, to'xta. Yigitlar. Vektor to'g'ri aytibdi. Boshqa ilojimiz yo'q. Tomoshani to'xtataman. Men ketaman. Men qaror qabul qilaman. Tomoshani to'xtat. Men tomoshabinlarning yoniga chiqaman. Hech narsani tushunmayapsan. U o'yin davom ettiraveradi. Istasang bor, o'lib ketaver, bir o'zing. Hammaga tuparasanmi? Stominni haydating endi. Qachaga navbat keldi? Qo'lingni tort. Butunlay aqldan ozdinglarmi? Bu nima qilganingiz? Ha? Sizchi nega qaqayib turibsiz? Ishlang. Qani. Nikolay, o'zingizlarga ishonasizmi?
Ularni deb tavakkal qila olasanmi? Yo'q, hali u sizlar bilan o'ynashyapti. Niyat sizlarni urushtirish. Yigitlar, Nikolayich to'g'ri aytibdi. Nima qilishni birgalashib hal qilganingiz ma'qul bo'linglar. Hal qilinglar. Xo'sh, nima qilamiz? Bu sınavdan o'tamiz. Muhimi hamma narsani nazorat qilib tur. Xo'pmi? Bo'pti. Kosta, tushunding, ha? Tushundim. Keyingi chiqishga tayyorgarlik ko'r. Hamma diqqat qilsin, ishga kirishamiz. Yaramas. Kosta aqli yigit, hammasini o'ylab qo'ygan. Texniklarni ham o'zi yollagan. Hammasi uning odamlari. Shuning uchun kim xiyonat qilayotganini topolmayapmiz. Faqat bitta imkoniyatimiz bor. Kutilmaganda uni fosh qilish kerak. Bo'g'izdan olsa qacha qayerdaligini aytadi. Ha, aql bilan ish qilish kerak. Sen faqat kuch ishlatasan. Sen kimligingni ko'rsatib bo'lding. Shuning uchun men uning oldiga boraman. Yegor seni o'rningga turadi. Bu yoqqa berchi. Yigitlar, mana qara, suratga olayotgan ekan. O'zim uchun olayotgandim. Istomin bilan suhbatni un tarqatibdi. Ha, o'sha o'tirishda bo'lganda. Yigitlar, nima qilib turibsizlar? Sahnaga chiqishga 1 daqiqa qoldi. Bu yoqqa kechi. Qani bo'l, gapir. Gapir, deyapman. Menga temelar iltimos. Internetda nimalar yozishganini ko'rdingiz-ku? Tomosha barbod bo'ladi deb jar solishyapti. Ishsiz qolishim mumkin emas. Menga pul kerak. Onam kredit olgan. Bu video uchun pul to'lashadi. Qani bo'l. Tepaga chiq. Nima siz yeganmisiz? Bo'la qol. Shu yerda o'tar. Qo'yvaringlar meni. Ilyush, seni juda yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun senga syurpriz tayyorlab qo'yganmiz. Qani, hayron qoldiringlar meni. Elianatiga 2 daqiqa vaqti bor. Bu vaqt davomida u mana bu tiyilish kiyimini yechishga, poyabzaldagi qulfni ochishga va mana bu qopqon og'zi yopilgunicha pastga sakrashga ulgurish kerak. Texnika dahosi, yana nima tayyorlab qo'yding? Xo'sh. Bombalarni tekshirdinglarmi? Kecha hammasini o'zing tekshirganding-ku? Yoqqa ber. Bo'shsan, bor ishingni qil. Ishlaymiz. Ekranga diqqatni qarating. Vaqt ketdi. Yegor, chiqa ber. Zerik polvon deylarmi? Ozgina olov.
Kostya. Hammasi sen ishingmi? Nega? Yarım yil tomoshangizni loyihalashtiraman deb shu xonalardan chiqmadim. Lekin sizlardan faqatgina Kostya, mana buni qaytishlar zo'r chiqmabdi degan gapni eshitdim. Yigitlar, yulduzlik kasaliga duchor. Hammasi joyda. 50 soniya qoldi. Bir gap bo'lsa, Mitchaga. Men uni yaxshi ko'raman. Lekin yomon jonimga tegdi. Bu gapni o'zing aytasan. Rostmi? Ulgursam zo'r ish bo'ladi. Gel 8-10 soniya himoya qiladi. Keyin yonishni boshlaydi. Ulgurmasa olovni o'ching. Костя. Moslamalarını tekşirgen mi değiller? Plombalar köyde mi? İçige hiç derse araylaştırılmagen mi? O toçırış moslamalarını yok attın. Yok at kızımdan, yok at! Ders! Sizlar o'ylagan odam men emasman. Tomoshalarning chizmasini qo'lga kiritish uchun telefonimni sindirdi. Ataylab shunday tayyorlangan. Shuning uchun uni qo'ng'irog'i meni telefonimni ko'rsatgan. Hozir Ilyaga yordam berish kerak. Sen? O'zim istagandek qalt tomosha bo'ldi. Qoyil. Kostya ovoz emas ekan. U bizni sotmagan. Hurmatli tomoshabinlar. Bu aslida sodir bo'lishi kerak emasdi. Albatta bo'lishi kerak emas. Jizg'aray bo'lishinga sal qoldi. Nima? Qo'rqib ketdinglarmi? Ha? Bizni kechir. Bo'pti. Kostya, chindan bizni kechir iltimos. Endi kimni tekshirmoqchisizlar? Kostya, men. O'tinaman, meni kechir. Ahmoqlik qilib qo'ydim. Ahmoqlik qildim. Sen meni qutqarding. Seni ham akalarim qatori yaxshi ko'raman. Bu gapdan xursand bo'lishim kerakmi, yo'qmi, hayronman. Stomin hozir shu yerda bo'lganda mi? Uyatdan yonib ketgan bo'lardi. Bir-birimizni g'ajib tashlay dedik. Faqat birgalikda harakat qilib omon qolamiz. Qani o'ylaysizlar? Ichimizdan yana kim bizni sotgan bo'lishi mumkin?
Menden şifalanı görmeyler. Sizlerini yorgakten katta qilganman. Liza. Qanday qilib qochding? Kalit faqat menda bor degandik-ku. Ha, ko'rib turibman. Hammasi tushunarli. Kim butun qurilishga pul to'lagan? Kim pavilyonlarni qabul qilgan? Kim bo'lardi? Jon bilan Irina. Liz o'sha yerda. Maxsus joyda. Jon uni o'sha xonadan chiqartirib olgan. Yigitlar, shartnoma bo'yicha agar sizlarning aybingiz bilan biron gap bo'lsa, Jon sug'urta pulini oladi. Butun mas'uliyat esa bizning bo'ynimizda bo'ladi. Uni ishimizga aralashtirmaslik kerak. Ha, shunaqa, endi kech. Pul ishlab olmoqchi bo'ldik. Yangi maydonda yangi tomosha yaratmoqchi edik. Xo'sh, nima qilamiz? Tomoshani omon-eson tugatib olsak ham, u bizni sudga topshiradi. Qotillik uchun bizni qamashadi. Bu uyushtirilgan fitna ekanligiga hech kim ishonmaydi. Hozir hammasini bilib olamiz. Din, qayoqqa? Xo'sh, do'stlar. Tomoshamiz avjiga chiqyapti. Sizlarni hayron qoldirish borgan sari qiyinlashadi, to'g'rimi? Rost aytaman. Xato yechinishga majbur bo'lyapmiz. Bu tomoshalar joningizga tekkanini bilaman. Xato ba'zilarining sirini fosh qildingiz. Bu orqadagi fonni aynan takrorlagan bir bo'lak mato edi. Xullas, hammasi oddiy. 20 yil har kuni shu ishni takrorlasangiz, natijaga erishasiz. Ammo tayyorgarliksiz ko'rsatilgan hayot uchun xavfli tomoshani ko'rish ancha qiziqroq. Shuning uchun navbatdagi chiqishimiz nafaqat biz uchun xavfli bo'ladi. Xayriyatik. Balki shularning hammasiga sababchi bo'lgan odam uchun ham xavfli bo'ladi. Aynan u bizni bu tomoshaga ilhom berdi. Aynan u bizni xomiyimiz, bizni ilhom parimiz. Xonimlar va janoblar, olqishlang. Jon Stone. Jon Stone. Jon Stone. Bilasizmi, Jon bizga nima degan? Shartnoma imzolagan paytimizda. U bizga yo hammamiz millioner bo'lamiz, yo bu tomosha uni tamom qiladi dedi. Bu shisha qutisi. Beton bosimini 5 daqiqadan ortiq ushlab turardik. Hozir uning ichiga hurmatli hamkorimizni joylashtiramiz, lekin chiqish yo'lini o'zi topishi kerak. Aks holda bu bizning so'nggi tomoshamiz bo'ladi. Xo'sh, boshla. Olqishlaringiz bilan uni kutiga taklif. Hammasi yaxshi bo'ladi. Afarin, tasanno. Qarsaklar. Darvoqa bu ishni uy sharoitida takrorlay ko'rmang. Hurmatli do'stlar, siz sahnada ko'rib turgan qurilma beton aralashtirgich deyiladi. U tinmay beton aralashtirib quyadi. Eshitibsanmi meni? Bu haqiqiy beton aralashma. Bu sening ishing ekanini bilamiz. Biz hammasini ko'chada turgan haydovchidan so'rashingiz mumkin. Tomoshamizni o'zlashtirib olmoqchimiding? Xullas, gap bunday. Agar Katyani qayerdagini aytmasang, o'sha yerda joyingizda qoling. Esini eganmisan? Va tomoshani ko'ring. Chiqar meni bu yerdan. Hayot uchun xavfli bo'lgan tomosha tayyormisizlar? Hey! Hey! Chiqar meni bu yerdan.
Kim bunu öyle taptı? Nega men hech narsani bilmayman. Hammasi nazoratimiz ostida. Marhamat qilib xizmatchilar hududini tark eting. Bolakay, o'lishni istamasang, yo'limdan qoch. Nima? Bolakay deding. To'xtating, bu lanati betonni to'xtating deyapman. Bo'ldi, hammasini bekor qilaman. Bo'ldi, tamom. Bo'pti, bo'pti. Bo'pti, mayli. Shartnoma chindan sizlarga qarshi tuzilgan. Chunki menga sizlar emas, mana bu tomosha kerak. Ruslar bilan ishlab bo'lmaydi. Bu tomoshada o'zimni artistlarim chiqishini xohlagandim. Ko'rdingmi? Endi haqiqatni gapirishni boshladi. Katyaning qayerdaligini aytib, dafn marosimini shu zahot to'xtataman. Qanaqa Katya? Hech qanday Katyani bilmayman. Eshityapsizlarmi meni? Sizlarga gapiryapman. Bilmayman. Ko'rdinglarmi? Kimni hamkorlikka taklif qilgansizlar? Haqiqiy do'stingizning hayotini xatarga qo'yishga hozirkanmi? Nega qotib qoldinglar? Jonni o'lishini bemalol tomosha qilib turishinglar mumkin. Haqiqiy do'stinglar va hamkorlarning o'rniga xo'sh u Stomin. Afarin. Nima uchun jazolanishayotganini endi bilib oldinglar. Betonni to'xtatishni xayolingizga keltirmang. Aks holda qaytib oladi. Bizga xiyonat qilishdi. Jonni qutqaringlar. Vaqtimiz juda oz. Gapimni oxirigacha eshiting. Shuncha paytdan beri gaplarimizni bugungi tomoshaning katta qopqonga aylantirgan bir odam eshityapti. Agar uni talablarini bajarmay tomoshani oxiriga yetkazmasak, u meni qallig'im bizni hamkasbimiz Katyani o'ldiradi va Jon uni kimligini aniqlading. Bu Pyotr Stomin, bizning sobiq rahbarimiz, biz bilan birga ish boshlagan. Tezroq gapiring. Bu hali hammasi emas. Ishdan bo'shagach bir haftadan keyin insult bo'lib o'lishiga sal qolgan. Hammasi men aybim. Yo, bizni aybimiz. U bizni deb oylasan voz kechgan, faqat biz bilan ovora bo'lgan. Bilasizmi, biz... uni o'zi ko'z boylag'ich, faqat u mana shu tomoshani buzishni uyushtirgan bo'lishi mumkin. Do'stlar, kechirasizlar. Nima? Hammasini bilarmiding? Shundaymi? O shu yerda. Qo'ysinchi. Onog'ran. Tomoshani ko'rishga ruxsat so'ragandi. Hatto yaxshi gapira olmaydi, unga yo'q deya olmadim. Qanu. U meni shu yerga boshlab kelgan. Nikolaych. Qanu. Ikkinchi qavat bir korpus. O'zim boraman, tez yuguraman. Ortimga yuringlar. Ketdik. Ishni davom ettiramiz. Zerikib qoldinglarmi? Jon u yerdan tez chiqish usulini bilmaydi. Bo'tadi. Katya buning uchun yarim yil mashqlagan. Yordam beringlar! Yordam bering! Harakat tezlashyapti, hayajonli daqiqalar tushunaman. Aybsiz menejeringizni qutqarishingiz mumkin. Birontangiz uni o'rtana egallaysiz. Bittangiz o'lishingiz shart. Bu tomoshani nazoratimdan chetga qoldirganim yo'q xon. U emas. Qanaqasiga? Bu Stomin emas. Albatta Stomin emas man. U Deniz keladi deb o'ylagandi. Mana buni unga berib qo'yishimni so'radi. Qanu. Bironta tomoshangizni o'tkazganim yo'q. Bunisini ham tomosha qilaman. O'zalda. Yigitlar, Stomin tomoshabinlar orasida. Tomosha oxiriga yetishi kerak. U shuni istayapti. Tabriklayman. Endi hammasini bilasiz. Endi iltimos, sahnaga qayt. Tomoshani tugatib qo'yish kerak. Ey, yordam bering! Yordam! Pyotr Andreyevich. Iltimos, hammasini to'xtating. Axir g'olib bo'ldingiz. Hech kimni o'ldirishni kerak yo'q. Sahnaga qayt. Thank you.
o'g'il ishga kirishadi. Endi sening jonni o'rniga oladi. Bilaman bizni eshityapsiz. İltimos unday qilmang. Hammasiga men aybdorman, faqat men. Men sizni ishdan haydadim. Bu ishni qilmang, Pyotr Andreyevich. Bu men aybim. Yo'q, meniki. Yo'q, men aybim. Vaqt ketyapti, xalqim. Bir qarorga keling. Yigitlar hammasini tekshirdi, muvalda aytgani yo'q. Uni ichiga kirgan oddiy yo'l bilan tashqariga chiqa olmaydi. To'xta. Den. Katya'ya men mas'ulman. Joyingga. Jonning hayotini xatarga qo'ysak, u yagona. Biz esa uchtamiz. Ichkariga kiring, hammasi joyida. Tomoshani Deniz davom ettiradi. Jondan farqli u haqiqiy professional ko'z boylog'ich. U shisha qutidan chiqib oladi. Biz bu tomosha sirrini albatta ochamiz. Kostya tayyor tur. Kostya tayyor tur, bir reja bo'yicha harakatlanamiz. Tushundim. Faqat unutma, beton tushgunicha. Nima? Dan, yigitlar. Yigitlar, yordam bering. Iltimos, kim bor? Yaqqa kelinglar, kim bor? Buni chiqarishga yordam beringlar. Iltimos, chiroqni o'chiring. Kim bor, yordam beringlar. Uni chiqarib olish kerak. Ehtiyot bo'linglar, yigitlar. Sekin, sekin. Tomoshabinlar. Texnik nosozlik yuz berdi. Ammo bir necha daqiqadan keyin tomoshani davom ettiramiz. Bu vaziyat nazoratimiz ostida. Shuning uchun hamma o'z joyida qolishini iltimos qilaman. Bir necha daqiqadan keyin tomoshani davom ettiramiz. Igor Nikolayevich, meni kechiring. Janob Jon meni Las Vegasga olib ketishni va'da qilgandi. Boshini ushla. Uni deb ukam oldi. Yetir. Hozir hammasini bir yo'q. Liza. Liza. O'yin boshlandi.
Kechirasiz. Kishanlar qatiqni. Och olmasang o'lasan. Barcha o't o'chirish moslamalari tekshirilgandir-a? Bu ishni qilmang, Pyotr Andreyevich. Bu men aybim. Yo'q, men aybim. Yo'q, meniki. Hammamiz aybdormiz. Ularga o'xshashni juda istagandim. O'ylab qarasam, ulardan ancha yaxshi ekanman. To'g'rimi dedi? Qalay? Endi tushundingizmi? Kimlarni deb onam ikkimizni tashlab ketgansiz? Ularni o'z bolalaringizdek ko'rgansiz. Doim sizdan minnatdor bo'lishadi deb o'ylagansiz, mendan yuz o'girgansiz. Men ham ko'z bolag'ich bo'lishni istayman deb sizga qo'ng'iroq qilganimda hatto telefonni olmagansiz. Ulardan boshqa hammaga tupurgansiz. Bu qurbonligingiz sizga qimmatga tushdi. Mana endi nogironsiz. Menga qarang. Hammasini qaytadan boshlash uchun imkoniyatimiz bor. Faqat siz va men. Ota bilan o'g'il. Sizni hech qachon sotmaydigan haqiqiy o'g'lingiz. Rejam zo'rmi? Hech qisi yo'q dedi. Sizni oyoqqa qo'yamiz. Qancha kerak bo'lsa shuncha pul topamiz. Hech kim qo'ymagan tomoshani sahnalashtiramiz. Endi hammasiga o'zim mas'ulman. Katya qani? Katya qani? Aytishni unutma. Uni qo'yib yuborgan. Kechirasiz. Uzr. Ofarin, zo'r tayyorgarlik ko'ribsan. Barcha sirlarimizni fosh qilding. Bu ish qo'lingdan keldi. Deyarli uddalading. Sirlarimiz fosh bo'ldi, lekin hammasi emas. Yana ikkita sirimiz bor, bo'lishaymi? O'zimni shaxsiy tomoshan bo'lishni istagandim, lekin akalarim qarshilik qilganda orzuimdagi tomoshamni Denisga berishga majbur bo'ldim. U zo'r uddaladi. Tomosha nima deb atalishini bilasanmi? Ko'z boylag'ichni sahnadagi o'lim. Sirini bilishni istaysam. Yukni ko'taradi. Sus de mano.
tomoshabinlar ishonishdi. Sen ham ishonding. Lekin qayerda yotganimga e'tibor bermading. Odam yotganda keyin rekvizitga aylandi. Elya sahnaga qaytgunicha biz shu tomoshani o'ylab topdik. Yomon chiqmadi. Keyingi tomoshalarimizdan undan foydalanamiz. Petrandich, bizni kechiring. Shuncha ishni boshingizdan o'tkazganingiz uchun. Suhbatimizni eshitishimizga yordam berganingiz uchun rahmat. Rahmat. Dada, ular sizni aldashgan. Sekin, Jim. O'zingni bos. Men politsiyani chaqiraman. Hali ham tushunmadingmi? Men shunga qaror qilganim uchun tirik qolding. Men. Uni kasalxonaga olib borasin. Xavotir olmang, hammasini nazorat qilaman. Tomoshabinlarni tinchlantirib, tomoshani yakunlash kerak. Omadingizni bersin. Jonga hammasini tushuntiraman. Yaxshi. Do'stlar, tomoshaning bir qismiga aylanishga sizni majbur qilganimiz uchun uzr so'raymiz. Bu tomosha oldindan tayyorlanmagandi, shuning uchun barcha qoidalarimizga zid bo'ldi. Lekin sizlar bir odamni qutqarib, jinoyatchini qo'lga olishga yordam berdingiz. Siz hammangiz. Bizga ishonganingiz uchun rahmat. Tomosha ishtirokchisiga aylanasiz deb va'da berganmidik? Sizni aldamadik. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Lekin bu hali hammasi emas. Ijozat bersangiz tomoshani tugatib qo'ysak, yana bitta chiqishimiz qoldi. Bu ishimizni undalaganimizni isboti bo'ladi. Mamlakatning eng zo'r ko'z boylog'ichlari ekanimizni isbotlash uchun butun dunyoni desa ham bo'ladi. Sehrgarlik olamida ilojsiz ishning o'zi yo'qligini isbotlashga harakat qilamiz. Bo'ldi. Oxirgi chiqish qoldi. Endi aniq hech kim qaral demaydi. Ishonching komil, hali ham bo'lsa fikringdan qaytishing mumkin. Nahotki sirni bilishni istamasang. Shundoq ham hammasini bilaman. Tomoshabinlar qatoriga o'tirib seni tomosha qilaman. Hammasi tugagan zahoti qishloqqa ketaman. Bir oyga. Ha. Yo'q, yaxshisi ikki oyga. Men mehmonga boraman. Navbatdagi chiqishga tayyorgarlik ko'ramiz. Boshladik. Hammasi ishlayapti. Denis, Vitya, Ilyush, tayyormisizlar? Tomoshani bolaligimizdan bir-birimizga yordam berganimiz haqidagi hikoyadan boshladik. Ammo navbatdagi chiqishimizda bunday imkoniyat bo'lmaydi. Hammamiz olamdan uzilgan holda bitta qopqonda bo'lamiz. O'lsak, hammamiz birga o'lamiz. Omon qolsak ham, hammamiz birga omon qolamiz. Hozir sizlarga so'nggi hayot uchun xavfli tomoshani ko'rsatamiz. Bu tomosha g'oyasini ko'plab mashhur ko'zboylag'ichlar ishlaridan oldik. Ammo ular bu tomoshalarni amalga tatbiq qilishda xayollariga ham keltirishmagan. Biz esa buni bajaramiz. Undan portlovchi moddaning yo'q qilishda foydalaniladi. Uni devorlari maxsus himoyalangan shishadan iborat. Ichida agar bomba portlaydigan bo'lsa ham, siz tomoshabinlar faqat paq etgan tovushni eshitasiz xolos. Shoshmadi. Agar deding? Ha. Men bomba portlagan paytda degan bo'laman. Mana bu qora mato ostida 1 kilogram trotil bor. Bizning bomba arroq-parosa 4 daqiqadan keyin portlaydi. Biz bilan birga. Biz bombani aktivlashtiramiz, ammo faqat siz uni o'chirishingiz mumkin bo'ladi. Qadrli tomoshabinlar, diqqat qiling. So'nggi fosh qilish tomoshasiga ham vaqt yetdi. Bu tomoshaning bosh muhandisi sifatida uning barcha qurilmalarini mana bu planshet orqali boshqaraman. Lekin hozir boshqaruv pultimni men sizlarga topshiraman, aziz tomoshabinlar.
Endi bu tomoshaning taqdiri va aka-ukalarning hayoti sizning qo'lingizda. Mana shu planshet yordamida siz bombani topib, uni zararsizlantirishingiz kerak. Kim tayyor? Bilib qo'ying, bu oson ish emas. Xo'sh. Demak, biz tayyormiz. Sahnaga diqqat qiling. Vaqt ketdi. Zerik bo'ldinglar. Undan qutuldik deb o'yladim. Men odam emasmi? To'g'rirog'i, bitta odam emasman. Sürpriz. Katya? Tomoshani to'xtatib sirni fosh qilmaslik uchun imkoniyatingiz bor edi, lekin sizlar ishni davom ettirdingiz. Shuning uchun o'limga mahkumsiz. Katya, Igor bilan tiling birmidi? Yo'q, Igor shunchaki qasos olmoqchi bo'lgan alamzada bo'lak edi. Unga faqat reja berish kerak edi. U sizlarni izdan qutqarish mumkin edi. Biz deganing kim? Biz maxfiy jamoamiz. Ko'zbo'yog'ichlik sirlarini fosh qiladiganlarni jazolaymiz. Ularning hayoti sizning qo'lingizda. Bu qo'limdan kelmayapti. Yana kim biladi? Marhamat. Bu nima hazilmi? Boshida tilga olganlaringizdan so'ringchi. Gari Gudinidan, Charles Rowley, Vivian Hensley. Ular boshqalardan o'zib ketishga qaror qilganliklari uchun xalq bo'lishdi. Yaramasni o'zim yanchib o'tiraman. Nimalar bo'lyapti? Hozir aniqlaymiz. 3 daqiqa vaqt qoldi. Denis, buyruqni bajarish oson emas. Bu juda og'ir. Lekin meni chorasiz qoldirdingiz. Meni deb hayotingizni xatarga qo'yasiz deb o'ylamagan edim. Rahmat sizlarga. Ammo endi hukmni ijro etishim kerak. Tinchlandim. Endi garovga olinganlar yo'q. Ishni tugataylik, u bilan gaplashib olamiz. Garovga olinganlar bor. Kostya va barcha sahna ortidagilar. Yoningizdagi qutiga qaranglar. Zalda bomba bor. Bitta emas. Juda kichkina bo'lsa ham, ularni topish qiyin emas. Igor ishni a'lo darajada bajardi, to'g'rimi? Rejamizdan xabari bo'lmasa ham, rosa harakat qildi. Bilsa bu ishga qo'l urmagan bo'lardi. Marhamat, oling. Marhamat. Hatto otasiga uni taqib qo'ydi. Menga ishonishlar uchun endi tomoshani men ko'rsataman. Qo'limni diqqat bilan kuzating. Hech qanday yolg'on yo'q. 3 2 1 Siz bo'lgan. Endi hazillashmayotganimizni tushungandirsiz. 2 daqiqa vaqt qoldi. Bilib qo'yinglar, aka-ukalarni sizlardan boshqa hech kim qutqara olmaydi. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Hech nima. Ko'p ichida qolasiz. Yoki tomoshabinlarni qurbon qilasiz. Tanlash huquqi sizdan. Lekin yaxshi yangilik ham bor. O'lganingizdan keyin haqiqiy afsonaga aylanasiz. Afsus, tomosha sirini menga ochmading. Men sir saqlagan bo'lardim. Istasang hozir aytaman. Istaysam sahnaga chiq. Xaliyam meni yordamchimsan-ku. Hozir sahnada bo'lishing kerak. Chiqa qol. Juda bo'lmasa xayrlashib olaylik. Haqiqatan ham. Chiq sahnaga, uni sevasan-ku. O'zim ko'rganman, buni o'xshatish qiyin. Hamas jonali. Aziz do'stlar, biz bilan xayrlashish uchun sirli Katya sahnaga chiqdi. Uning g'oyib bo'lish sahnasini ko'rgansiz. Akvariumdan g'oyib bo'lgan esingizdami?
gaplashishga fırsat bor. Agar sen aytgan jamoa chindan ham bo'lsa, ular bilan kelishib olamiz. Hali ham birga bo'lish imkonimiz bor. Yo'q. Iloji yo'q. Agar oilamiz a'zosi bo'lganingda, tomosha asli nima ekanini tushungan bo'larding. Akvariyum esingdami? Turli qismlardan uni yasaganimiz yodingdami? Men o'sha g'oyani mukammallashtirganman. Ko'z boylag'ich tomoshabinlarga ko'rsatishni istamagan narsani yashiradi. Hozir yagona tomoshabin sensan. Tomosha asli yarim yil texnik detallarni yashirincha mashq qilganimizda emas. Haqiqiy tomosha seni sahnaga aldab chiqarish edi. Faqat sababi boshqa. Ofarin. 20 soniyadan kam qoldi. Hali ham seni qutqarishim mumkin. Ularni qutqar. Sir saqlaysam. Oyin! Oferin! Den o'rningizga boshqasini topadi. Nima? Sizlarni yaxshi ko'raman, qondoshlar. Ofarin! Shukr. Boyin! Barakalla! Bravo! Ofarin! Boyadan beri so'ragim keladi. Turmushga chiqamisiz? Xavfsizroq joyda bo'lishini nazorat qilinglar. Meni himoya qilishga majbur emas. Buni sendan so'rayman. Bir daqiqa mumkin. Agar sen aytgan jamoa chindan ham mavjud bo'lsa, menga ishon, tomosha endi boshlanadi. İşini
Film Yoshlar Teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.